Jigarlar, bugun taomga prankning dahshati bo'ladi. Nima qildim man hozir masalan? Birinchi qildimmi man bir Tog'a, tog'a, bugun maktabda zo'r ish qildim. Yana ikki olding. Yo'q, tog'am, ikki olmayman-ku, tarbiya ustozimiz kimga havas qilsin degan tog'amga dedim. Tog'ingdan boshqa odam qurib qolibdi senga havas qilish. Menga ham havas qilsin. Keyinchi. Ne unda deysiz, tog'a? Yaqinda sizni gelik olmoqchi, yangi biznes boshlamoqchi, Amerikaga o'qishga ketmoqchi dedim. Tuya hammamiz Sanjar millioner bo'lish lozim. Toplabsan-ku. Keyin nima dey ustozing? Sal shu qovunchirib qo'ydimmi deyman-da. Yana nima boshlading? Ustozim ikkita hovli naryoqda turar ekanda, uni narsani sota qoldi. Voy, ikkita cho'riz oyog'i bilan kelishi. Dakki. O, mazza, uch oy bitkazamiz. Voy, ikkita cho'riz oyog'i bilan kelishi. Dakki. Yaxshilab bog'da chuqurroq qil, chuqurroq. Tador bor deb bilmaysan, ey. Tez bo'lsin. Yana 18 tadan bo'ldi. Tez vaqtinglar. Ana nabiralarim kelib qolibdi-ku. Tez biring chaqaloqqa qara, biring tovuqlarga qara. Voy, ikkita cho'riz oyog'i bilan kelishi. Dakki. O, mazza, uch oy bitkazamiz. Voy, ikkita cho'riz oyog'i bilan kelishi. Dakki. Yaxshilab bog'da chuqurroq qil, chuqurroq. Tador bor deb bilmaysan, ey. Tez bo'lsin. Yana 18 tadan bo'ldi. Tez vaqtinglar. Ana nabiralarim kelib qolibdi-ku. Tez biring chaqaloqqa qara, biring tovuqlarga qara. Jonga tegib ketdi, har kuni ish, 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 tug'ilganingdan o'lguningcha ish, faqat ish. Aka, dadamga yordam bersak, maqti 40 yildan beri bizlar uchun bir xil ishni qilib kelyapti-ku. Men sizlarga necha marta aytdim kelishib indamay ishlanglar deb. Men xalaqit berasizlar. Tog'a, tog'a, men sizga anchadan bitta gapni aytaverganim Ali haqida. Nima gap ekan? Tez gapirib uchrashuvim bor, Instagram tanishim qiz bor. Borsang kuzat. Tog'a, Ali qiz bola ekan. Ne? Ali qiz bola ekan. Instagramda. Oho, nima deyapsan? Sen miyangda havo pavo bormi? Miyangga oshib qolgansanmi? Ha, nima, kecha Azza degan akkauntda yozding-ku menga. Kecha uxlab qolganda ko'rdimku, bitta emas, 3-4 ta akkaunt bor edi. Ha, bopladimmi? Shu paytgacha bilmay yurganingni nomeringizni bering, uchrashib chiqaylik deb yuruvding-ku, ha? Bu senlar nima qilib qo'ydilaring odam? Qani telefonni berchi bu yoqqa. Mang. Azza degan akkauntim bor ekan. Nasiba. Ko'ylak.